Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi temir turbalarga rezba ochish. Bugungi mavzuyimiz metal turbaga rezba ochish. Rezba ochish uchun bizaga kerak bo'ladi siquvchi moslamamiz, turbani siqib turuvchi. Mana hozir tarang qilib qotirib qo'yaman buni. Metal turbani siqib olish moslamamiz kerak. Egovimiz. Bu egovimiz nima uchun? Egovda biz tashqariga chiqib qolganda tekislash uchun. Hozir men tekislab olaman buni. Ko'rib turganingizda joyini tekislab oldik. Endi qum qog'oz yordamida tekisligini siliqlab olamiz. Qum qog'oz yordamida mana ko'rib turganingizdek, qum qog'oz yordamida temir turbamizga ishlov berib oldik. Ana endi bizlarga kerak bo'ladi yog'imiz. Bu yog'imiz turbaga aylantirib surtib olamiz. Nima uchun? Bu metalni yumshatadi. Endi keyingi kerak bo'ladigan narsamiz bu lerkamiz. Lerkamiz turbani o'lchamiga qarab lerkamiz tanlanadi. Turbamizning o'lchami 15 taligi bor, 20 taligi bor, 25 taligi bor. Va 32 taligi bor. Agar biz 20 talik turbamizga mana ko'rib turganingizda lerkamizdan foydalangan holda birinchi navbatda yog'da aylantirib surtib olamiz. Mana yog'imizni surtib oldik. Ana bu lerkamiz yordamida bu moslamamiz yordamida lerkani joylashtiramiz. Mana o'rnatilgan ko'rsatkich yordamida buni boshqaramiz. Hozir buni mana 20 talik lerkamizni joylashtiramiz. Mana joylashtirdik. Bunga endi dastagimizni qotirib olamiz. Bu dastagimizni joyiga mahkamlab olamiz. Mana. Mahkamlab olib, ana endi turbamizga qo'ygan holatda buni sekin-astan buraymiz. Lerkani mahkam itarib, bir tekisda aylantirishni davom etkazamiz. Ozgina qiyinchiligi bo'ladi, qo'lqop kiyish esingizdan chiqmasin. Sababi qo'lingizga chiqadigan metallar bo'lakchasi kirmaslik uchun qo'lqop kiyiladi. Mana hozir turbamizga rezbani ochib oldik, o'zimiz kerak bo'ladigan rezbamizni. Ana endi bu ko'rsatkich yordamida ko'rsatkichimizni teskari qilib, buni chiqarib olamiz. Hozir ko'rsatkichni ko'targan holatda mana burasak teskari tushadi. Bunimiz
hani bir yakı kırıp tortiladı. Yani boş ayırıyorum. Yani kurup durduğumuzda rezbamızı uzunumuz açıp aldık. Bu rezbanı sal toktol mokçuman kurup durduğumuzda bana 15 talik lirkamız var. 20 talik lirkada açtı hazır temirimiz turbasını ve 25 talik 25 talik temir turbaga çöktüğün lirkamız. Hamda 32 talik temir turbaga çöktüğün lirkamız. Bu 32 talik temir turban açış için anca mınca odam küçük sarfladı. Bu kulay joyda açışka yaxşı. Bu kalın turba bo'ladi. Kalın turbada qiynalish juda katta bo'ladi. 15 talik turbani agar qulay joyi bo'lsa, tez ochasiz. Bunda qiynalish juda kam bo'ladi. Hozir ko'rganingizda 20 talik turbada ochdik, anchagina qiynaldik. Mana qo'lqop yordamida oxirgi anaqamizni bajardik. Ana endi sizlarga hozir turbamizni qotirish jarayonini ko'rsataman. Temir turbada qanaqa qilib qotirishini. Ko'rib turganingizda mana rezbamizni ochib oldik. Ana endi bunga bu 90 gradusligimizni joylashtirib olamiz. Joylashtirishda ichki rezbamizni hajmini ko'rsatib o'taman va tashqi rezbani o'lchamini. Bu bilan mana hozir qotirib olamiz. Mana ko'rganingizda mahkamlab oldik. Ana endi bunga agar biz qo'shimcha turbamiz bo'ladigan bo'lsa, buni ham mahkamlaymiz. Mana ko'rganingizda rezba, bu ichki rezba. Ana uchtalik yordamida buni ulamoqchi bo'lsangiz va yo'nalishini burmoqchi bo'lsangiz, bu uchtalik yordamida qotirib olasiz. Uyli hajmidan yo'nalishdan kelib chiqib, bu narsa tanlanadi. Chapga, o'ngga uzunligiga qarab o'lchab, kesib, rezba ochib olinadi. Ko'rib turganingizdek, hamma rezbalarimiz lirka yordamida ochildi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.